Özbege aviakassasıdan siz üçün maksus yengilik. Endilikte siz Özbege aviakassasıdan Özbekistan'dan Rusya'ya ve Rusya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta satıp alışınız mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Başka kerakli ma'lumotlarni ise komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege aviakassası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Al Arabiya agentligini 8 avgust kungi xabariga ko'ra, Saudiya Arabistoniga qarashli Saudiya Aramco kompaniyasi yaqinda o'zining asosiy mahsuloti sanalmish qora oltin neft narxini oshirishini e'lon qilgan. Unga ko'ra, diqqat bilan eshiting, Saudiya Aramco kompaniyasini shimoliy va g'arbiy Yevropaga yo'l oladigan nefti barreliga 2-3 dollarga o'rta yerdagi Dengizi sohillaridagi davlatlarga boradigan nefti 1-1.5 dollarga oshadi. Xo'sh, buni kimga qanday zarari bor? Ayni paytda to'g'rirog'i, Ukraina urushi boshlanganda bu yon jahon neft bozori orqali dunyo iqtisodiyotiga o'z ta'sirini o'tkazib kelayotgan Amerika Qo'shma Shtatlari. Agar arablar neft narxini oshirsa sinadi. Bu sinish o'z navbatida jarlikni tubida sinib yotgan Ukrainani ham yana singanidan daraklik beradi. Bo'yicha Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropa ittifoqi, xususan Biden bilan ursulani ishlab chiqqan strategiyasiga ko'ra, dunyo Rossiyaning neftini barrelini uzog'i bilan 60 dollardan sotib olishi mumkin. Unda ham sanoqli mamlakatlar. Biroq arablarning neft narxini oshirishi Al Arabiyaga ko'ra, Rossiyaning sanksiyalarga qaramay sotayotgan nefti ortidan yanada boyishiga, bu esa jang maydonidagi vaziyatni to'liq Rossiya qo'liga o'tishiga olib keladi. Hayron qolishingiz uchun yana bir faktni keltiramiz. Saudiya Arabistoni o'zini Osiyoga sotadigan neftini bor yo'g'i barreliga 0.13 dollarga ko'tarishini bildirgan. Yevropaga sotiladigan neft esa 2-3 dollarga oshadi. Arablarning mana shu harakatining o'zi uni urushni borishiga va uni taqdiriga Rossiya tomonida turib qo'shgan ulkan hissa sifatida baholanadi. Va Qo'shma Shtatlarda yana yoqilg'i tanqisligi uni ortidan mitinglar avj oladi. Mana urush boshlangan payt Qo'shma Shtatlarining sobiq polkovnigi Douglas McGregor aytgan kunlar ham keldi. Unutganlar uchun eslatma, Douglas McGregor o'tgan yilning mart oyi o'rtalarida Rossiya sanksiyalarga ko'mib tashlangan paytda hali Putin arablar bilan birlashib, Oq uyni qora darvozasiga sanksiyalar qo'yilgan neft bilan olov yoqadi degandi. Bugun esa shu kunlar Oq uy darvozasi oldiga keldi. Endi Ukrainaning o'zini Amerikaning shtatlaridan biriga aylanish ishga istagi borligini oshkora aytganiga aloqador. Ko'p kutilgan xabarga e'tibor qaratamiz. Union agentligining xabariga ko'ra, 8-avgust kuni Ukraina Oliy Radasida Zelenskiyning xalq xizmatkori partiyasidan bo'lmoq safdoshi Georgiy Mazurashu deputatlarga Ukrainada har yili 22-oktyabr kunini xuddi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi singari Shukrona kuni bayrami sifatida e'lon qilishni taklif qilgan. Zelenskiyning partiyadoshi Georgiy Mazurashuga ko'ra, 22 oktyabrni butun Ukraina bo'ylab ulkan bayram sifatida nishonlanishi bu xalqni hukumatga va ayniqsa prezidentga bo'lgan sadoqatini, shukronasini belgisi bo'lib qoladi. Qiziq va o'tib tushgani shundaki, Georgiy Mazurashuning fikriga ko'ra, agar 22 oktyabr kuni xuddi Amerikadagi kabi shukrona kuni sifatida bayram qilib berilsa, Ukrainadagi ishchilar prezident Zelenskiydan bir umrga minnatdor bo'lib yurarkan. Endi Kiyevni Amerika Qo'shma Shtatlaridan so'ragan Atakams raketalari haqidagi xabarga o'tamiz. Ukraina Tashqi ishlar vazirligi rasmiy saytini xabar berishiga ko'ra, Ukraina Tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleva 8-avgust kuni Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibi Antony Blinken bilan telefon orqali muloqot qilib, Atakams raketalarini Kiyevga berishni har doimgiday yolvorib so'ragan. Kulevaga ko'ra, endi Ukraina Atakamslarsiz Rossiya ustidan g'alaba qozona olmaydi. Bu ketishda hali Kiyev bizningcha Oq uydan yadro qurollarini ham so'rash turgan gap. Endi shu Kuleba so'ragan Atakamslarga qisqacha ta'rif beramiz. Bir dona raketasini o'zi 2 million 300 ming dollar turadigan Atakams raketalari Pentagon uchun eng faxrli qurollardan biri sanaladi va u ilgari birinchi marta Fors ko'rfazidagi urushda, ikkinchi marta Iroqdagi urushda ishtirok etgan, og'irligi 227 kilogramgacha bo'lgan Atakams
radar 300 kilometr masofadagi nishonni bexato yo'q qilish imkoniyatiga ega va undan hozirda Amerikaning o'zida 4000 dona bor. Atakamslarni shu kunga qadar Pentagon, Bahrayn, Gretsiya, Janubiy Koreya, Ruminiya, Polsha, Turkiya va Birlashgan Arab Amirliklariga sotgan. Agar Oq uy ma'qullasa, yuqoridagi davlatlar ro'yxatida endi Ukraina ham paydo bo'ladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.